tilab olgan birinchi farzandimiz ham dunyoga keldi. Nasib bo'lsa bunga gard yuqtirmasdan katta qilamiz xotinjon. Menga qara, bolaga qaramaysanmi? Qo'lida vilka bilan rozetkaga qarab boryapti. O'zi tilab olgan bolamiz bo'lsa. Ey bolajonim, o'zimni bolam. Voy nima qilasan mana shokoladlarni? Mana shokolad usang. Xotin, ey bolaga qarasang bo'lmaydimi? Gazga kelib o'tiribdi. Kuysa nima qilasan? Gaz o'chiq odasi. Bizda gaz kutilmaganda keladi, kutgan payting kelmaydi gaz. Bolam, yema! Yangi mehmon keldi o'g'lim, ukacha keldi, ukacha ki. Ikkinchi bolamizni olishga radomga bormadingizmi? Jon ishim ko'p edi, taksi jo'natdim-ku. Dada, men Mustafozga qarang, vilkani tokka tiqyapti. Balayam urmaydi, xavotir olma. Bizani 320 tokka urgan hech narsa qilmagan. Dada, bunisi gazga yopishadi, g'oz qo'li kuyadi buni. Hech narsa qilmaydi. Zubnoy pastda surib yuboramiz, qo'li kuysa yo kartoshka bo'lsamiz. Nimaga g'ijillayapti bu? Dada, bunisi yerga tushgan pichinayi yotibdi. Hech narsa qilmaydi, balayam urmaydi. Biz o'lgan tovuqni suyib yeganmiz. Pastroq gapni hozir ukangni uxlatdim. Menga qaraysiz, birinchisini papalab, ko'zingizni qora chig'idek asrab katta qildingiz. Ikkinchisiga umuman qaramaysiz ham, yordam ham bermaysiz. Nima, bola ajratyapsizmi? Batta deganiga. Bola ajratganim yo'qmi? Bu ota-bobomizdan qolib kelayotgan odat. Birinchisini tilab olasan, ko'zingga surtib katta qilasan. Qolganlari kutilmaganda keladi. O'zi katta bo'ladi. Muhabbatim islay, yorini yuzidan, aytolmasa islay, qoshi ko'zidan.